Assalomu alaykum barchaga. Bugun o'zbekcha shaxmat darsligimizni davom ettiramiz. Ikkinchi dars. Demak, bugun shaxmat doskasi va shaxmat donalari, ya'ni figuralar bilan va piyodalar bilan tanishib chiqamiz. Hozir ko'rib turibsiz, hamma ekraningizda shaxmat doskasi. Shaxmat doskasi demak, oq tomonda ham, qora tomonda ham bir xil sipohlar joylashgan. Demak, ikkalasini ham возможности demak bunaqasi teng. Bu figuralar nomlari yu ularning joylashish, yurishlari, qonun-qoidalari bilan sal turib tanishib o'tamiz. Hozir esa shaxmat doskasi haqida kamgina o'rganamiz. Demak, shaxmat doskasida 64 ta katak bor. Ikkala tomonga ham demak bir xil taqsimlanadi. 64 ta katak bo'lib, demak shaxmatda gorizontal liniya va vertikal liniya bo'linadi. Demak, o'shanga qarab shaxmat demak gorizontal liniyalar mana bu harflar, sonlar bilan belgilanadi. Demak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 gacha. Demak, birinchi gorizontal, ikkinchi gorizontal, uchinchi gorizontal. Vertikal liniyalar bo'lsa, o'sha lotincha harflar bilan belgilanadi. Demak, A gorizontal, E gorizontal, B, C, D, E mana shunday belgilanadi. Demak, yana shaxmat doskasida diagonallar bor. Demak, bu diagonallar ikkita главный основной diagonal bor. Demak, bu mana bu bir A diagonal bilan boshlanib turib 8 demak H diagonal tugaydi. Ikkinchisi mana demak 1 H bilan boshlanib 8 A diagonal nomlanadi. Shaxmatda yana diagonallar bor. Bular bu diagonalga nisbatan kamroq. Demak, ikkinchi, uchinchi diagonallar demak o'zingiz ko'rib turibsiz. Demak, birinchi ikkita основной diagonalga qaraganda bular diagonallari xonalari kamroq. Lekin gorizontal liniya ham, vertikal liniya ham bir xil 8 ta katakdan iborat bo'ladi. Yana nima desak bo'ladi? Hamcha yana qolgan bu haqidagi gaplarni darslar davomida aytib o'tamiz. Demak, shaxmat donalari bilan tanishib chiqamiz. Har bir tomonda oq tomonda ham, qora tomonda ham demak bir xil shaxmat sipohlari yu donalari bor. Demak, bular shoh, farzin, fil, ot va to'ra. Demak, otlar ikkitadan, fillar ham ikkitadan juft demak. 8 tadan piyodalar mana shunday joylashadi. Hozir esa birinchi shohimizdan boshlaymiz. Demak, shaxmatda eng birinchi figura, eng asosiy figura bu shoh hisoblanadi. Mana demak, shohning o'ziga xos funksiyalari bor. Demak, shoh hamma vaqt bitta qadam, bitta katak yuradi. Demak, oldinga ham, yonboshga ham, diagonalga ham bitta katta harakat qiladi. Demak, o'rtada bo'lsa, shohning hamma figuraning ham agar doskaning mobayn markazida bo'lsa, yurish imkoniyatlari ko'payadi. Chetroqda kamroq. Demak, shoh hamma vaqt bitta katakka, oldinga, orqaga ham farqi, yonbosh, orqa, oldinga yuraveradi. Bitta katakka faqat, ikkita, uchtaga yura olmaydi. Diagonalga ham, burchakka ham farqi yo'q. Shoh hamma tomonga yura oladi, faqat bittaga. Yana bitta qoidasi, ikkala shoh hech qachon bir-biriga yaqinlasha olmaydi. Bu degani hamma vaqt ular orasida bitta katak bo'lish kerak. Hech qanday mana bunday turish mumkin emas shaxmat qoidasi bilan. Mana bunday diagonalga ham tura olmaydi. Hamma shohning orasida, ikkala shohning orasida
bitta katak bo'lishi kerak. Bu ham bitta qoidasi. Keyin shoh, misol, xuddi boshqa figuralarga o'xshab, boshqa shaxmat donalariga o'xshab raqibni yuta olish, ya'ni olishi mumkin. Qanday yuta olish? O'sha o'zining yo'lida chiqqan raqibni olishi mumkin hamma vaqt, faqat shohdan tashqari. Demak, shoh haqida aytib o'tdik. Ikkinchi figuramiz bu fers, farzin ham deyiladi, fers. Bu fers eng kuchli figura, og'ir figura hisoblanadi. Demak, fers qanday yuradi? Fersning juda sposobnosti ko'proq. Nega u? Misol, vertikal bo'yicha ham, gorizontal bo'yicha ham yura oladi va xohlaganicha, demak shu boshidan oxirigacha bitta yurishda doskani u boshidan bu boshiga yetib borishi mumkin. Diagonalga ham, gorizontalga ham, vertikalga ham fersning qobiliyati kuchliroq. Va shunga ko'ra u misol raqibning o'zining yo'lida turgan piyodami, figurami, nimasini bo'lsa ham yutib olishi mumkin. Bu og'ir figuramiz. Ikkinchi og'ir figuramiz bu to'ra. To'ra juft har tomonda joylashish joyi. To'ralar faqat yo vertikal bo'ylab, yo gorizontal bo'ylab harakatlanadi. Ikkalasi ham xuddi shunday. Demak, to'ralar hamma vaqt 8 tagacha, demak, gorizontalga, 8 ta xona vertikalga harakat qila oladi. To'ralarning xususiyati, kuchli tomonlari haqida kelayotgan darslarda aytib o'tamiz. Bu ham misol o'zining yo'lida turgan raqibning figuralarini, sipohlarini yutib olishi mumkin. Ikkinchi og'ir figuramiz bu to'ra edi. Ras og'ir figuralar bo'lgandan keyin shaxmatda demak yengil figuralar ham bor, yengil sipohlar. Demak, ular ot bilan fil, mana filimiz. Demak, shaxmat doskasida ikkala tomonda ikkitadan fil bo'ladi. Bittasi demak qora xonada harakat qilgan fillar, ikkinchisi oq xonada harakat qilgan fillar. Hech qachon shaxmatda ikkala fil bir-birini yo'lini kesishmaydi. Faqat endi bu mustasno, mana bu piyoda chiqib narigi katakka chiqib almashgandan keyin ikkita fil bo'lishi mumkin bitta xonada. Demak, tushundik. Ana endi yengil figuramizdan ot qoldi. Ikkala tomonda ham ikkitadan juft otlar bo'ladi. Otlarning joylashishini qo'ydik. Ular otlarning demak yurishi qobiliyati boshqalariga nisbatan farq qiladi. Nega? Chunki mana bu fers, shoh deylik, to'ra deylik, hammasi yurishiga o'xshamaydi. Otning yurishi hamma vaqt demak G harfida o'zimizda demak G harfida belgilanadi, mana shunday. Demak, ot misol ikkita katak yurib turib yonboshga yurishi mumkin, yo bo'lmasa bitta yurib turib yana yonboshga yurishi mumkin. Hamma vaqt ot o'sha G harfini hosil qilishi kerak. Misol ot qayerda turgan bo'lsa ham mana shu yo bitta yurib keyin ikkita yuradi, yo bo'lmasa ikkita yurib keyin bitta yurishi mumkin. G yuradi faqat. G harfidan qiladi. Otning yana bitta o'ziga xos xususiyati bu raqibning misol figurasimi yo o'zimizning figurami farqi yo'q. Demak, ustidan sakrab o'tib ketishga haqqi bor demak. O'sha turib boradigan joyida misol o'zimizning figuramiz bo'lmasa bo'ldi. Demak, otlar shunday xususiyatga egaki, boshqalardan farqliroq, demak, bular sakrab yurishga demak xususiyatga ega. Ikkala ot ikkala tomonda ham xuddi shunday. Xo'p, endi eng zaif sipohlarimiz, endi figuramizdan, demak, piyoda toshlarimizdan piyodalar qoldi. Demak, piyodalar har bir tomonda 8 tadan birinchi, ikkinchi gorizontalni piyodalar egallaydi. Piyodalar faqat demak bitta yurishga haqqi bor. Demak, bitta yuradi, lekin mana bu demarkatsion liniya deyiladi o'rtada. Shaxmatni piyoda shu o'yin boshida hali yurmasdan turib, birinchi xodida, birinchi yurishida faqat birinchi xodda ikkita yurishi mumkin. Bu sizning xohishingizga, xohlasangiz bitta yurasiz, xohlasangiz ikkita yurasiz. Bu faqat lekin o'sha o'zining tarafida, ya'ni demarkatsion liniya o'tmagandan keyin ras bitta yurildimi, agar xod qilgan bo'lsa, o'sha ikkinchi xod ikkita yurish mumkin emas. Ras demarkatsion liniyaga borgandan keyin u yoqqa faqat bitta chiqib yuriladi piyodalar. Ikkala tomonga ham xuddi shunday qoida bor. Keyin yana bitta bularning xususiyati, piyoda hech vaqt misol otga o'xshab ustidan sakrab o'tib keta olmaydi. Demak, ikkala piyoda bir-biriga uchradimi,
Demak, ikkalasini yo'li yo'q. Bular qamalli hisob. Bular yana qanday? Bular yutishi mumkin. Bular faqat farqliroq. Misol, piyodalar faqat misol to'g'ri yuradi, lekin yutish paytida misol mana bunday turgan bo'lsa agar to'g'ri yurib turib, yutish vaqtida faqat yonboshga yutadi, demak burchakka diagonal ko'rinishda yutadi. Ikkala tomonning ham yurishi shunday misol deylik, bu bunday yutadi. Demak, piyodalarimiz bitta ikkita yurishi mumkin. Yutishga kelganda esa faqat burchakka yutadi, demak. Bunaqa ustidan sakrab ketmaydi. Keyin piyodaning yana bitta xususiyati, piyoda hamma vaqt, demak, raqib tomondan, masalan, o'zingiz tomondan yurib, raqib tomonga yetib, uni oxirgi gorizontalga yetganda chiqib, demak, farzinga aylanadi, ferzga. Misol ferzga. Misol xohlasangiz, bu ham siz xohishingiz, xohlasangiz buni misol otga aylantirishingiz mumkin, piyoda chiqqandan keyin misol. Xo'p, yo bo'lmasa to'raga aylantirishingiz mumkin. Ya'ni ko'proq 90-95% ferzga aylantiradi, shuning uchun ko'proq demak ferz deymiz. Piyodaning xususiyati demak chiqqandan keyin kuchli figuraga aylanadi. Yana bitta qoida, demak, mana bu o'tishda olish degan qoida bor. Qanday bu? Demak, mana bu piyoda mana yerda turibdi. Mana bu, demak, bu piyoda keldi. Faqat bu piyoda bilan piyodaga o'ynaydi. Misol, hozir qoralarning yurishi, deylik, qora yurdi bitta. Ana endi, mana bu yurmasdan oldin mana bu, demak, mana bu diagonal biz uni oqlarni kiydim, demak, shunday tushuntiramiz. Demak, bu oqqa qarashli. Rastki piyoda yurgandan keyin, bu demak buni yo'lini oldi. Mana bunday turgan bo'lsa agar, misol, bitta yurdi, naborot bo'ldi. Demak, bunday naborot tushuntiramiz. Demak, siz masalan bu yerga keldimi? Demak, oqlar ikkita sakrab keta olmaydi. Nega? Chunki mana bu qorani, mana bu demak katak, bu qoraga tegishli. Bu qorani naqasida, demak, qoraga qarashli-da. Siz agar ikkita yurib ketsangiz, mana ikkita yursa, demak, o'sha boshida aytdik.